Ko'pchilikni qiziqtirgan savol: Mega Avtoda qanday zapchastlar sotiladi? Buni siz bilan biz birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Bizda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan barcha turdagi avtomobillarga har qanday motorlarni va korobkalarni topishingiz mumkin. Bundan tashqari, ходовой ingizda muammo bormi? Рабочий originali aynan bizda bor. Mega Avtoda nafaqat сбор motorlar, balki motorga taalluqli har qanday zapchastini aynan bizdan topish. U emas, bu emas, akam. Mashinaga taalluqli har qanday detalini, motori deysizmi, eng kichkina zapchast deysizmi, aynan Mega Avtodan originalini topasiz. Mega Avtoda nafaqat O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, balki O'zbekistonga Koreya davlatidan kirib kelgan Hyundai Forte, Kia Carnival, Hyundai Starex, Kia Bongo har qanday zapchastini, yangisi, рабочий si, hammasini aynan bizdan sotib olishingiz mumkin. Nafaqat sotib olasiz, ulgurji narxda оптом da ham aynan bizda bor, aka. Va bunchalik yaqindan olmang, sal uzoqroqdan oling. Ha, bo'lar ekan u mana. Hyundai Forte, Kia Bongo minadigan akalarim, sizlar uchun motorlar tayyorlarini olib kelib qo'yganmiz. Bu motorlar Koreya davlatidan kelgan, sizlar uchun tayyor xizmatga. Nafaqat motorlar, ходовой zapchastlari, hamma yo'g'ini olib kelib qo'yganmiz. Diskasi deysizmi, baloni deysizmi, radiatorim. Aytmoqchi, Mega Avto faqat birinchi etajdan iborat emas, ikkinchi etajga yo'l olamiz. Ko'rib turganingizdek, Mega Avto do'koni ikkinchi etaji ham zapchastlar bilan to'ldirilgan. Bu zapchastlarni siz donaga ham, ulgurjiga ham xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Do'stlar, bu Mega Avto do'koni Andijon shahrimizni Bog' Shamol dahasida eng arzon narxdagi avto ehtiyot qismlarini ayni shu do'kondan topishingiz mumkin. Manzili Bog' Shamolda zapchast bozordan 200 metr o'tganda o'ng tomonda keladi. Hammani taklif qilamiz. Siz istagan barcha ehtiyot qismlar, zapchastlar aynan shu Mega Avto do'konida bor. Hammani taklif qilamiz.